O'rganib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. O'rtanib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. 3 kun bo'ldi ko'chaga bo'ylamaydi o'g'loy. Kecha borsam uyiga chopib chiqdi yangasi. Qoshimini yaniga gap topib chiqdi yangasi. Yangasi oshiq yigitga qarab, o'g'il bolalar bilan o'ynamaydi o'g'loy. Bo'ldi endi ko'chada o'ynamaydi o'g'loy. Yangasi shu gaplarni aytgandan keyin oshiq yigit o'g'loyni hovlisini oldiga borib tursa, osmondagi Oymomoga ko'zi tushib qolibdi. Shunda Oymomoga qarab, hey Oymomo, jon Oymomo, hayqirib ber Oymomo. Shu ko'chada bir qiz bor, chaqirib ber Oymomo. Tiling bormi Oymomo, tiling bo'lsa men uchun hayqirib ber Oymomo. Ha deganda haligi Oymomo chaqiravermasa, oshiq yigitni ozgina g'ashi kelib, suzilma oy osmonda sendan to'lin yuzlar bor. O'shpirimdek tomonda oydan oydin qizlar bor. Shu gaplarni aytib ketyapti, yangasi ham chaqirmadi, Oymomo ham chaqirmadi. Endi har doimgi xat yozib qo'yadigan joyimga xatni yozib qo'yaman deb xatni yozibdi. Endi bu xatdagi so'zlarni aytib bermasam, bu qo'shiqqa ozgina tushunmay qolamiz kerak. Sensiz dunyom qorong'u, halovat yo'q jonimda. Malikadek sonlanib yurmas bo'lsang yonimda. Bu xo'rlikka kim chidab yig'lamaydi o'g'loy. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. O'zim seni ko'tarib katta qilib yelkamda, endi o'zim zor bo'lsam alam qilar ekanda. Shu gaplarni yozib qoldirib, oshiq yigit bir do'stini uyiga borsa, 3-4 jo'rlar o'tirgan ekan. Ey do'stlarim debdi, bu o'g'loyni ishqida ko'chalarda sarson sargardon bo'lib yuribman. Rahmat. Bu o'g'loyni deb otamni ostonasini qo'rigan kuchigicha ham otamga nafam tegmay qo'ydi. Kelinglar debdi, men ham 4 qator she'r yozay, sizlar eshitinglar debdi. Oftobsan sendan bir soyaman ota. Oftobsan sendan bir soyaman otam, sochni oq dilni esa bosar g'am. Otam senga nafim tegmadi hatto ostonang qurigan kuchugingcha ham. Desa shu davradagi bir do'sti, ey do'stim debdi, bunchalik qiylanib ketsam men aytaman, o'g'loyni men ko'chaga chiqmay qo'ydi. O'g'loyni unashtirib qo'ygan 5,5 kapaga. Shuning uchun debdi otasi ko'chaga chiqarmayapti desa, oshiq yigit o'g'loyni hovlisini oldiga borib dod solyapti. Tamam. Tamam endi chidolmayman dog'iga. Tunda borib tonggacha tosh otaman tomiga. Tamam endi to'ygacha uxla olmaydi o'g'loy. To'ydan keyin mulkini ham uxlatmayman o'g'loy. Shu gaplarni aytib oshiq yigit yo'lida ravona bo'pti. Kunlar, oylar o'tib, O'g'iloyni to'yi boshlanib qolibdi. Ke debdi, men ham to'yga boraman deb oshiq yigit o'g'iloyni to'yiga borsa, o'g'iloyni otasi bir oppoq qo'chqorni oshiq yigitni qo'liga berib, islom qaddasiz qo'chqorni oshiq yigitni qo'liga berib, endi o'g'lim debdi, mana shu qo'chqorni terisini chiroyli qilib shilib berasiz desa, haligi qo'chqorni hovlini bir chetiga olib borib qo'chqorga qarab, bu hovliga endi men sira qaytib kelmayman. Qo'chqorlarni qiynagan bekalarni sevmayman. O'zim qo'chqor bo'laman, qo'chqor go'shtini yemayman. Kechagina yerlarni gursillatib yurarding, shoxlaringni toshlarga qarsillatib urarding. Bir kun umring qolganini sen qaydan ham bilarding? Oq qo'chqorim, oq qo'chqor, senda bir gunohim bor deb haligi qo'chqorni so'yib yuborgan ekan. Shunday qilib o'g'loyni to'yi tugabdi. Oshiq yigit uyiga qaytib borsa, oshiq yigitni bir otasi endi o'g'lim debdi, o'g'loy ketdi, o'g'loy bo'lmasa to'lg'onoy bor, mana bir devor qo'shnimiz paloncha kezi qizi Barchinoy bor deb taqdir nasib qo'shgan qizni unashtirib, haligi oshiq yigitni bir olapakki degan oti bo'lar ekan, bo'ynida tillo zanjir bilan sotib olsa ham qaytib kelaverar ekan. Otni sotib to'yni qilib ichkariga kirib ketayotgan paytda sotib yuborgan olapakki oti bo'ynida tillo zanjir bilan qaytib kelganmish. Shunda oshiq yigit yugurib tushib, otining yolini silab, jo'ralariga qarab, kokillari oqib oqib otim keldi, otim keldi. Kokillari oqib oqib otim keldi, otim keldi. Yor yor aytib eshik qoqib, xotin keldi, xotin keldi. Desa kelinni yangasi yugurib tushib, kuyov bolaga qarab, kelinchakning yuragi keng, sinab sinab topdi sizni. Kelinchakning yuragi keng, sinab sinab topdi sizni. Yo otni deng, yo yorni deng, sovchisi ko'p bunday qizni. Desa kuyov bola o'g'loy ketib qoldi, bunisi ham ketib qolmasin deb, siz obodsiz, siz go'zalsiz, malikayu husnobodsiz, xotinsiz ham kunim o'tar, ammo kunim o'tmas otsiz. Desa kelin bola hop kuyov bolaga qarab, ohlari qilay, ohlari qilay, qon bag'ringiz sog'lari qilay, ohlari qilay, ohlari qilay, qon bag'ringiz sog'lari qilay. Yordan aziz bo'lgan o'sha otingizdan ming o'rgilay. Desa oshiq yigit xursand bo'lib ketib, ey rahmat debdi, bu dunyoda bizni ham tushunadigan insonlar bor ekan. Meni bitta shartim bor, agar mana shartimga ko'nsangiz, biz albatta baxtli bo'lamiz debdi. Buni hayot derlar netay, ko'rganlar tosh qotsin mayli, tulporimni boshlab kelay, o'rtamizda yotsin mayli. Desa oxiri kelin bola rozi bo'lib, buni hayot derlar netay, ko'rganlar tosh qotsin mayli, otingizni boshlab keling, O'rtamizda yotsin mayli deb baxtli bo'lib ketishgan ekan. Iloyim kuyov bolamiz ham baxtli, taxtli yigitlardan bo'lsin. Baxtli bo'l.